Qayta tirilish va hashr. Musulmon odam qiyomat kuni dunyodan o'tgan hamma odamlar o'z jasadlariga qayta ega bo'lib, qayta tirilishiga jazm bilan e'tiqod qilmog'i kerak. Zinhor va zinhor odam o'lib, jasadi tuproqqa qorishib, o'tda kuyib yoki hayvonlarga yem bo'lib ketgandan keyin qanday ham tirilar ekan degan xayolga bormasligi lozim. Alloh taolo Haj surasida quyidagilarni aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raybin minal ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqah ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل شيء من كل زوج بهيج أي adamlar qayta tirilish haqida shubha qiladigan bo'lsangiz biz bizga bayon qilishimiz uchun sizlarni tuproqdan bas Biz sizga bayon qilishimiz uchun sizlarni tuproqdan, so'ngra nutfadan, so'ngra alaqadan, so'ngra bitgan bitmagan bir chaynam go'shtdan yaratdik. Bobachadonlarda xohlagan narsamizni ma'lum muddatgacha qaror toptirarmiz. Keyin sizlarni buvak xoningizga chiqararmiz. So'ngra voyaga yetishingiz uchun tarbiya qilarmiz. Sizdan vafot qilib ketadiganlar ham bilganidan keyin hech narsani bilmay qoladigan darajada tumban umrga yetadiganlar ham bor. Va yerni qahragan holda ko'rarsan. Qachonki biz unga suv tushirsak, u seskanadir va ko'pchidir. Hamda har xil karamli juftlarni o'stiradir. Odamning tabiati qiziq. Qayta tirilish, savol-javob Hisob kitob, jazo mukofot haqida gap ketsa, o'ylamay-netmay darhol shubha qilishga tushadi. Bu haqiqatni atroflicha tafakkur etmasdan turib inkor etadi. Ammo xolisona o'ylab ko'rsa, bunday qilmagan bo'lar edi. O'zining asliga bir qarab ko'rsa, qayta tirilish hech gap emasligini tushunib yetar edi. Bu oyatda mazkur masala batafsil muolaja qilinmoqda. Alloh subhanahu va taolo bandalariga xitob qilib, ey odamlar, agar qayta tirilish haqida shubha qiladigan bo'lsangiz, bilib qo'yingki, biz sizlarni tuproqdan yaratdik demoqda. Sizni otangiz odamni tuproqdan yaratganmiz. Insonni quruq tuproqdan yaratgan zot o'lgan odamni qayta tiriltira olmaydimi? Insonni yo'qdan bor qilgan va unga jon bergan zot bor insonni qayta tiriltirib, o'zi olgan jonini qayta kirita olmaydimi? So'ngra nutfadan yaratdik. Inson yo'q edi. U otasining nutfa spermasidan dunyoga keldi. Bu manida minglab hayvon urug'lar bo'ladi. Ulardan faqat bittasigina onasining tuxumiga urchiydi. Boshqalari behuda yo'q bo'lib ketadi. Oddiy ko'zga ko'rinmas ushbu mani hayvonchalar bilan barkamol inson orasida qancha farq bor. Ana shu zarradan odam yaratgan xoliq, Alloh, o'lgan odamni qayta tiriltira olmaydimi? So'ngra alaqadan. Arab tilida alaqa deb aslida zulukka aytiladi. Yaqingacha alaqani qotgan daxta qon deb aytib kelingan. Ammo ilm rivojlanib, Bundagi homlarning turli jarayonlari suratga olish imkoni tug'ildi. Shunda Qur'oni Karimda anaqa deb nomlangan bosqichdagi homla zulukdagi bachadonga yopishib turishi ma'lum bo'ldi. Alaqaning surati haqiqiy zuluk bilan solishtirilsa, ularni farqlab bo'lmaydi. Xo'sh,
o'sha zulukka o'xshash qotgan lahta qon bilan inson orasida qancha farq bor. Mazkur qonni biror kishiga ko'rsatib, kelajakda mana shu senga o'xshagan odam bo'ladi desa, kim ishonadi? Lekin Alloh taolo shuni qiladi. Ana o'sha ishni qilib bir parcha adaqa qondan odam yaratgan Alloh o'lgan odamni qayta tiriltira olmaydimi? So'ngra bitgan bitmagan bir chaynam go'shtdan. Homila rivojlanib, alaqa zuluk shaklidan bir parcha chaynargan go'sht holiga o'tadi. Ana o'shanda unga shakl kiradi. Shakl kirsa, bitgan bo'ladi. Shakl kirmasa, bitmagan bo'ladi. Bachondondan tushib ketadi. Hech kim uni eslamaydi ham. Endi o'sha bir parcha chaynargan go'shtga o'xshash narsa bilan inson orasida qancha farq borligini bir o'ylab ko'raylik. O'sha go'shtdan inson yaratgan Alloh o'lgan odamni qayta tiriltira olmaydimi? Sizga bayon qilishimiz uchun yaratdik. Ya'ni sizga qudratimiz qanchalik ekanini bayon qilish uchun sizni yaratdik. Va bashadonlarda xohlagan narsamizni ma'lum muddatgacha qaror toptirarmiz. Yuqorida vasf qilingan bosqichlar o'tganidan keyin Alloh taolo xohlaganini onaning bachadonida ma'lum muddatgacha tug'ilish vaqti kelguncha qoldiradi. Xohlaganini tushirib yuboradi. Demak, homila nutfa, alaqa va muzg'a bosqichlaridan o'tganidan keyin ham odam bo'lishi bo'lmasligi hali aniq emas. Ana o'sha bosqichlardan o'tkazgan Alloh uning bola bo'lishini xohlasa, ona bachadonida qoldiradi. Xohlamasa, tushirib yuboradi. Ana shularga qodir zot o'rgan odamni qayta tiriltira olmaydimi? Keyin sizlarni buvak holingizda chiqararmiz. Ya'ni onangizning qornidan chaqaloq holingizda chiqaramiz. Tug'ish nima ekanini uni boshidan o'tkazib ko'rganlar biladi. Allohning inoyati bo'lmasa, chaqaloqning ona qornidan ajralishi o'zicha ro'y beravermaydi. Shunday qiyin, murakkab jarayonni joriy etgan Alloh o'rgan odamni qayta tiriltira olmaydimi? So'ngra voyaga yetishingiz uchun tarbiya qilarmiz. Yangi tug'ilgan go'dak qanchalar ojiz ekanini hamma biladi. Faqat Allohning inoyatigina uni bu dunyoda ushlab qoladi. Hech bir jonzotning bolasi odam bolasidek ojiz bo'lmaydi. Boshqa jonzotlar onasidan tug'ilganidan keyin bir oz o'tib, harakatga tushib, kunini ko'rib ketaveradi. Ammo odam bolasi uzoq muddatli tarbiya va inoyatga muhtoj. Yangi tug'ilgan go'dak bilan voyaga yetgan inson orasida katta farq bor. Bu ishni ham Alloh taolo qiladi. Ana shunday ishga qodir Alloh o'lgan odamni qayta tiriltira olmaydimi? Sizdan vafot qilib ketadiganlar ham bilganidan keyin hech narsani bilmay qoladigan darajada tuban umriga yetadiganlar ham bor. Ya'ni chaqaloqlik davrida, undan keyingi davrlarda voyaga yetmay o'lib ketadiganlar ham bor. Qarib, munkillab, hamma narsani unutib qo'yadigan yoshga yetadiganlar ham bor. Agar odam bolasining o'ziga qolsa, hech kim o'lmas edi. Ammo bu ish uning qo'lida emas. Boshqa biror zotning qo'lida ham emas. Faqat har bir narsaga qodir Alloh taoloning qo'lida. U zot kimga umr bersa, yashaydi. Bermasa, o'ladi. Ana shu narsaga qodir zot o'lgan odamni qayta tiriltira olmaydimi? Oyatning oxirida Alloh taolo o'lganlarni tiriltira olishining isbotiga boshqa bir misol ham keltiradi. Va yerni qaqragan holda ko'rasan. Qurib, qaqrab yotgan yer xuddi o'likka o'xshaydi. Unda hayotdan asar yo'q. Qachonki biz unga suv tushirsak, u seskanadir va ko'pchiydir. Yerga suv tushganida unda jonlanish seziladi. Hayot alomatlari paydo bo'ladi. Hamda har xil karamli juftlarni o'stiradir. Suv tushmasdan oldin birorta o'simlikning hidi ham yo'q edi. Ammo suv tushgach, turli tuman go'zal o'simliklar unib chiqdi. O'lib, chirib, tuproqqa qo'shilib ketganlar ham hozircha asarsiz yo'q bo'lib ketganga o'xshaydi. Ammo vaqt soati kelib,
Alloh taolo qaqrab yotgan yerdan hayot undirganidek, bir amr bilan hammalarini qabrlaridan chiqarib oladi. Zalika bi anna Alloha huval haqq va annahu yuhyil mauta va annahu ala kulli shay'in qodir. Bu holatlar ko'rsatadiki, albatta Alloh haq zotdir va albatta u o'liklarni tiriltiradi hamda u har bir narsaga qodirdir. Ya'ni o'tgan oyatda zikr qilingan hodisalardan ochiq-oydin ko'rinadiki, shubhasiz Alloh taolo haqdir, bordir, birdir. Shularga qodir bo'lgan zotni o'liklarni tiriltirishga ham shubha yo'qdir. Qisqa qilib aytganda, u har bir narsaga qodirdir. Uning qudrati yetmaydigan hech narsa yo'qdir. Va annas-sa'ata atiyatun la rayba fiha va annalloha yab'athu man fil qubur. Va albatta qiyomat soati kelguvchidir. Bunga shubha yo'q. Va albatta Alloh qabrlardagi kimsalarni tiriltirur. Oldingi oyatda zikr qilingan holatlar ochiq-oydin ko'rsatadiki, albatta qiyomat soati kelguvchidir. Bunga shubha yo'q. Qiyomat qoyim bo'lishi turgan gap. Bu borada ikkilanishga o'rin yo'q. Tayyorgarlikni ko'rib qo'yish kerak. Va albatta Alloh qabrlardagi kimsalarni tiriltirur. Bunga ba'zi odamlar ishonmasa ham baribir bo'ladigan ish. Hozircha ishonmaslar, lekin qabrlaridan tirilib chiqqanlarida ishonmasdan ilojlari qolmaydi. Ammo unda kech bo'ladi. Alloh taolo qiyomat kuni odamlarni qayta tiriltirganda ularning barmoq uchlarigacha xuddi bu dunyoda qandoq bo'lsa, o'shanda holda tiriltiradi. Alloh taolo Qiyama surasida bu haqida quyidagilarni aytadi. Ayahsabul insana an lan najma'a izomah bala qodirina ala an nusawwiya banana. Inson bizni uning suyaklarini jamlab olmas deb o'ylarmi? Balki biz uning barmoq uchlarini ham asl holiga keltirishga qodirmiz. Kunlardan birida arab mushriklaridan Adi ibn ismli kishi Muhammad sallallohu alayhi va sallam bilan gaplashib o'tirib, qiyomat haqida so'zlab berishni so'radi. Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga qiyomat haqida bir oz so'zladilar. Shunda Adi, Allohga qasamki, o'sha kunni o'z ko'rim bilan ko'rsam ham senga ishonmayman. Ey Muhammad, senga ham o'sha kunga ham iymon keltirmadim. Alloh o'rgan odamning suyaklarini to'plashi mumkin ekanmi? Dedi. Alloh taolo unga raddiya qilib ushbu oyatlarni tushirdi. Balki biz uning barmoq uchlarini ham asl holiga keltirishga qodirmiz. Ushbu oyat Qur'oni Karimning ilmiy mo'jizalaridan biridir. Biroqqa ko'milgan o'lik bir muddatdan so'ng chirib bitadi. Qiyomat kuni o'sha chirib tuproqqa aralashib ketgan inson qayta tirilishiga ko'pchilikni ishongisi kelmaydi. Alloh taolo bo'lsa, bunga hayron bo'lishning hojati yo'q. Men nafaqat tanani, balki o'sha tanadagi nozik, daqiq joylarni, chiziqlarni ham, jumladan barmoq uchlarini ham avval qandoq bo'lsa, xuddi shundoq holiga keltiraman, deydi. Nima uchun Alloh bu oyatda inson a'zolari ichida aynan barmoq uchini tanlab oldi? Insonning boshqa a'zolari birovniki, ikkinchisinikiga o'xshashi mumkin. Lekin barmoq uchlari hech qachon birovniki boshqa shaxsinikiga o'xshamas ekan. Bu haqiqatni odamlar o'tgan asrga kelibgina anglab yetdilar. 1884-yildan boshlab Angliyada barmoq izidan odamlarni aniqlash boshlandi. Barmoq izlari turlicha bo'lib, dunyoda hech qachon bir kishining barmoq chiziqlari ikkinchi shaxsnikiga o'xshamas ekan. Bu dalil Qur'onning haqiqiy ilohiy kitob ekanligini yana bir bor isbotlaydi. Ko'pchilik mazkur oyat ta'siridan islom dinini qabul qilgan. Odamning qiyomat kunini qayta tirilishi hadisi sharifda ham bayon qilingan va bu bayonni hozirgi zamon ilmi tasdiqladi.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بين النفختين 40 قالوا يا أبا هريرة 40 يوما قال أبيت قالوا 40 شهرا قال أبيت قالوا 40 سنة قال أبيت ثم ينزل الله من السماء ماء فينبتون كما ينبت البقل قال وليس من الإنسان شيء إلا يبلى إلا عظما واحدا وهو عجب الذنب ومنه يركب الخلق يوم القيامة رواه الشيخاني أبو هريرة رضي الله عنه دان روايات قرنده نبي صلى الله عليه وسلم إكي فلشن arasida 40 dediler. Ey Abu Hurayra, 40 kun mu deyişdi, bilmeymen dedi. 40 ay mı deyişdi, bilmeymen dedi. 40 yıl mı deyişdi, bilmeymen. Sonra Allah asmandan su tüşürədi. Və onlar huddu osumliklər unganidək unadılar. İnsanın ne nəsəsi bolsa əlbəttə çirib getədi. İlla bittə suyak çirməydi. O, عجب الذنب دور. أنا وشندن قيامات كنو خلق تركب قلنا ده دده. إكي شيخ روايات قرغان. وعنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كل ابن آدم يأكله التراب إلا عجب الذنب منه خلق وفيه يركبه. رواه مسلم وأبو داود. يعني وشكشدن روايات قلنا ده. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem Adem balasının hemme yağını tufrak yiydi. İlla acabuz zanabni yemeydi. O oşandan halk kılıngan, oşandan kayta terkip kılınadı, dediler. Müslim ve Abu Davud rivayet kılgan. Acabuz zanab umurtka paganasının ahirde caylaşken o da küçük hacimdeki suyak olup, Her qanday holatda ham o'zgarmay turaverishini hozirgi zamon ilmi ham tasdiqladi. Odam o'lib yerga ko'milgandan keyin uning vujudi chirib tuproqqa qo'shilib ketadi. Kuyib kulga aylanishi yoki biror hayvonga yem bo'lishi mumkin. Ammo mazkur ajabuz zanab qoladi. Qiyomat qoyim bo'lib, yomg'ir yoqqanda xuddi o'simlikni urug'iga yomg'ir ta'sir qilib unib chiqqanidek Adamning jasadi ham unib chiqadi. Ulamolar ajabuz zanabni yana ham daqiqroq joylaridan o'rganishni yo'lga qo'ydilar. Bu haqida amerikalik bir guruh ulamolar 2006 miladiy yili noyabr oyining oxirida Kuveytda bo'lib o'tgan Qur'oni Karim va sunnatdagi ilmiy mo'jizalar ilmiy anjumanida axborot berdilar. Ular ajabuz zanabni insonni umurtqa pog'onasini ichidan emas, balki nutfa holidan ham topishga erishgan ekanlar va o'sha ajabuz zanab bo'ladigan hujayrani bir nutfadan olib, ikkinchisiga qo'yishni ham buddasidan chiqqan ekanlar. Va tajribalarining oxirida ajabuz zanab deb atalayotgan kichik keyin katta bo'lganda suyakka aylanadigan hujayra insonni butun shakli shamoyili, qaddi qomati va sifatlarini kichkinaytirilgan holda joylagan mitti bir nuqtachadan iborat bo'lar ekan. Buni ajnabiy tilda kod deb ataladi. Ya'ni Ana shu insonni jasadini kichkinaytirilgan holati ko'zga ko'rinmaydigan bir darajada kichik ajabuz zanab deb atalgan bo'lakchaga joylashtirilgan bo'lar ekan. U nutfada o'z joyini topgan bo'lar ekan, urug'likda erkakning urug'ligida homila bo'lib, o'sib, inson bo'lib tug'ilgandan keyin umurtqa pog'onasini uchida turadigan bir suyakka aylanar ekan. Ana O'sha ana ajabuzzanab o'simlikni urug'i turgandek turadi va qiyomat yomg'iri yoqqanda unib chiqib o'sha qaysi insondan bo'lsa o'shini xuddi o'zi shaklidagi inson paydo bo'ladi, qayta
тіріледі.